O'zbekistonda 2024-yil 1-apreldan tarkibida shakar yoki boshqa shirinlashtiruvchi moddalar bo'lgan gazlangan ichimliklarning 1 litri uchun 500 so'm miqdorida aksiz solig'i joriy etiladi. Iqtisodiyot va moliya vazirligi bunda Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining tavsiyasi inobatga olinganini bildirgan. Aksiz solig'idan tushgan mablag'lar tibbiyotni rivojlantirish jamg'armasiga yo'naltiriladi. Bunga qo'shimcha ravishda Qonunchilik palatasining bir guruh deputatlari tashabbusi bilan energetik va tetiklashtiruvchi ichimliklarning 1 litri uchun 2000 so'm miqdorida aksiz solig'i ham belgilandi. Dunyo miqyosida shakar solig'i joriy qilinishidan asosiy maqsad aholi orasida ortiqcha vazn va semirish muammosini kamaytirish, qandli diabet kasalligiga chalinish holatlarining ortib borayotgani bilan izohlanadi. 2014-yilda Action on Sugar tomonidan o'tkazilgan tadqiqot shuni ko'rsatdiki, 330 mg gazlangan shirin ichimliklarning 79% 6 yoki undan ortiq choy qoshiq shakarni o'z ichiga oladi. Bu kattalar uchun shirinlikning maksimal sutkalik dozasiga teng. Boshqa bir tadqiqot natijalariga qaraydigan bo'lsak, kuniga 1 yoki 2 butilka shakarli ichimlik ichish qandli diabet rivojlanish xavfini 26% oshiradi. Buyuk Britaniyaning nufuzli The Lancet tibbiy jurnalida e'lon qilingan tadqiqot natijalariga ko'ra, 2021-yilda dunyoda qandli diabet bilan kasallanganlar soni 529 million kishi bo'lgan bo'lsa, 2050-yilga borib ularning soni 1 milliard 310 millionga yetadi. Qandli diabet bilan kasallanishning 49.6% ga oshishi esa semirish bilan bog'liq. Gazlangan ichimliklarning organizm uchun quyidagi xavfli oqibatlari mavjud. 1. Agressivlik va depressiyani kuchaytiradi. Qarish jarayonini tezlashtiradi, saraton kasalligi xavfining ortishiga olib keladi, yurak qon tomir kasalliklariga sabab bo'ladi, qandli diabet rivojlanishi xavfini kuchaytiradi, yog' to'qima hosil bo'lishini ko'paytiradi, tishlar va jigarni shikastlaydi. Ayni vaqtlarga kelib, dunyoning ko'pgina davlatlarida energetik reklama to'g'risidagi qonunning 37-moddasiga ko'ra, energetik ichimliklar reklamasida bunday ichimliklarni haddan ziyod iste'mol qilishning zarari to'g'risidagi ogohlantirish, shuningdek, bunday ichimliklarni iste'mol qilish tavsiya etilmaydigan shaxslar haqidagi axborot mavjud bo'lishi kerak. Shuningdek, energetik ichimliklarning reklamasi energetik ichimliklarni iste'mol qilish jarayonlarini namoyish etmasligi, sportda yutuqlarga erishgan insonlarning tasvirini o'z ichiga olmasligi, energetik ichimliklarni iste'mol qilish reklamadan foydalanuvchilarning ijtimoiy va sportga oid muvaffaqiyatga erishishi yoki jismoniy hamda ruhiy holati yaxshilanishi uchun muhim ahamiyatga ega degan ta'sirotni yuzaga keltirmasligi kerak. Bundan tashqari, 18 yoshdan kichiklarga energetik ichimliklarni sotish taqiqlangan. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 164-moddasiga muvofiq, bu qoidani buzgan fuqarolar bazaviy hisoblash miqdorining 5 barobardan 10 barobargacha, 7 dan 15 barobargacha jarimaga tortiladi. Biroq bu normalarni amaliyotga tatbiq qilish borasida kamchiliklar yetarli darajada. Biror do'konda bu mahsulotni xarid qilayotgan insondan yosh so'ralgani, sotilmay olib qo'yilgani kabi holatlarni deyarli uchratmaymiz. Mutaxassislar bunday ichimliklar o'smir bolalar salomatligiga salbiy ta'sir qilishi mumkinligini aytib kelishadi. Ammo O'zbekistonda bu boradagi iste'molni kamaytirishga qaratilgan amaldagi tartiblar har doim ham ishlayvermaydi. Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan ishlab chiqilgan qaror loyihasida 2022-yil 1-sentyabrdan maktablarga 500 metrga yaqin hududlarda shakarli, gazlangan va energetik ichimliklar hamda tez tayyorlanadigan taomlar savdosini taqiqlash ko'zda tutilgandi. Ammo bu noma'lum sabablarga ko'ra qabul qilinmadi. Yuqoridagilardan kelib chiqib, gazlangan ichimliklar uchun aksiz solig'i joriy qilishdan maqsad insonlar salomatligiga qayg'urishdan ko'ra ko'proq byudjetni to'ldirish uchun qo'shimcha manba yaratish bo'lgandek taassurot uyg'otyapti. Chunki bu borada mavjud qonunchilikning amaliyotga tatbiq qilinishida yetarlicha muammolar bor. Boshqa bir holatda esa o'smirlar salomatligi yaxshilash uchun ishlab chiqilgan qaror loyihaligicha qolib ketgan. Tarkibida shakar yoki boshqa turdagi shirinlashtiruvchi moddalar mavjud bo'lgan ichimliklarni soliqqa tortish dastlab Belgiya, Finlandiya, Fransiya, Vengriya, Irlandiya, Latviya, Monako, Norvegiya, Portugaliya va Buyuk Britaniya kabi davlatlarda joriy etilgan hamda bu amaliyot 2016-yildan keyin boshqa mamlakatlarda ham keng tarqalgan. Bugungi kunda 50 ortiq mamlakatlarda mazkur turdagi ichimliklardan aksiz solig'i undirib kelinyapti. Bunday soliq mustaqil davlatlar hamdo'stligiga a'zo mamlakatlar Rossiya,
Qirg'iziston, Tojikiston va Ozarbayjonda ham joriy etilgan. Yevropa ittifoqi mamlakatlarida soliq stavkasi ichimliklarning 1 litri uchun 7 evrotsentdan 20 evrotsentgacha, Rossiyada 7 rubl, Ukrainada 10 evrotsentni tashkil qiladi. O'rganishlarimizga ko'ra, dunyoda birinchi marta shakarli gazlangan ichimliklar uchun aksiz solig'i 1930-yilda Daniyada joriy qilingan. Lekin 2013-yilga kelib, gazlangan ichimliklarning noqonuniy savdosi avj olib ketgani ortidan u bekor qilingan. Avstraliyada ham bu kabi soliq turi mavjud va hozirgi kunda hukumat ichimliklardagi shakar miqdorini kamaytirish ustida ishlayapti. Maqsad shakar miqdori past yoki shakarsiz ichimliklar iste'molini oshirish. Meksikada o'tkazilgan tadqiqotlar esa shakar solig'ining joriy qilinishi iste'mol kamayishiga olib kelishini ko'rsatgan. Mamlakatda 2013-yil oktyabr oyida gazlangan ichimliklar uchun soliq joriy qilinadi. Shundan so'ng 2014-yilda mamlakatda gazlangan ichimliklar savdosi 6% ga kamayadi. Aksincha suv va soliqqa tortilmaydigan ichimliklar sotib olish o'rtacha 4% ga oshadi. Umuman olganda, ko'plab ilmiy markazlar tomonidan o'tkazilgan tadqiqotlar shakarli gazlangan ichimliklar uchun soliq joriy qilinishi iste'molni kamaytiradi degan xulosani bergan. Ammo ba'zi tadqiqotlarda bu yetarli darajada samara bermasligi, odamlar boshqa muqobil soliq solinmagan ko'p kaloriyali mahsulotlarni iste'mol qilishni ko'paytirishi keltirib o'tiladi. Soliq yukining iste'molchi va sotuvchiga bo'linishi shakarli gazlangan ichimliklar narxining egiluvchanligiga bog'liq. Talabning narx egiluvchanligi taklifning narx egiluvchanligidan yuqori bo'lsa, sotuvchilarga soliq yuki ko'proq tushadi. Agar taklifning narx egiluvchanligi aksincha talabning narx egiluvchanligidan yuqori bo'lsa, asosiy soliq yuki xaridorlarga tushadi. Shu jihatdan aksiz solig'i narxlar oshishiga qanday ta'sir qilishi mumkinligi mamlakatlar kesimida farq qiladi. Shuningdek, soliq yuki turli ijtimoiy qatlamlarga har xil ta'sir ko'rsatishi mumkin. Masalan, Meksikada shakar solig'ining 63.7% yuki eng quyi ijtimoiy guruhlar hissasiga to'g'ri kelgan. O'zbekiston Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi deputatlari qonun loyihasini ko'rib chiqishda yangi soliqning narxlarga va tadbirkorlik subyektlariga ta'siri, bu borada o'tkazilgan tadqiqotlar bor-yo'qligi va yangi soliqning boshqa ehtimoliy oqibatlarini muhokama qilmadi.